Mana shu ko'rib turgan katta hovlilar 10 sotuv. Binoimizning kvadraturasiga keladigan bo'lsak, 1-2 qavat podval qismlarimiz bilan umumiy 1100 kvadratdan oshu 10 sotuvli hovli, o'zi 2 hovli bo'lgan, 5-5 dan birlashtirib katta hovli qurilgan. Bitta katta oila yoki 2 oila uchun idealni mos keladigan hovlimiz. Kirishdan boshlab video obzor. Kirish bu yerda eshigimizda joylashgan. Kirib kelishimiz bilan ikki yo taraf landshaftning dizayn bilan juda chiroyli yashil maydon qilingan. Bu yon tarafimizda, ya'ni o'ng tarafimizdagi avtomatik darvozamizni mashina qo'yish uchun navesimizni tagida joylashgan. 4 ta mashina bemalol sig'adi. 2 ta yonma-yon ketidan, ya'ni 2 ta bemalol qo'ysanglar bo'ladi. Xonadonimizning ichkari tarafidan ko'rinishi, uyimizga kirish uchun 3 ta eshik bor. Bu birinchi uyimizga kirish eshigimiz. O'rtada kirib, 2 ta uy ichiga bemalol kirib ketsa bo'ladigan sharoiti bor va chap qo'limizda bo'lsa, yana 1 ta eshigimizni qoldirilgan va chap qo'limizdagi binoimiz bo'lsa, basseynimizning zonasi. Ichlari ham to'liq dizaynerskiy proyektda bitgan, joylashgan joyiga keladigan bo'lsak, Toshkent tumani Qizg'aloq mahallasida joylashgan 10 sotuvli hovli. Endi hozir men sizlarga asosiy kirishdan kirib, hovlimizni, uyimizni ko'rsatib o'taman. Xonadonimizga kirib kelishimiz bilan bizani katta oshxona kutib oladi. Divanli burchak, ko'rayotganingizdek televizorlarimizni qo'yilgan, o'rtada stol-stul zona va shundoq yon tarafimizda bo'lsa, ko'rayotganingizdek oshxona jihozlarimizni bilan qo'yilgan. Oshxona tayyor, bemalol ovqat tayyorlab, ovqatlanib o'tirsa bo'ladigan sharoiti bor va shundoq yonida bo'lsa, bu yerda yozgi oshxonamiz ham joylashgan. Qulaydi, bu yerda qishki, yonida yozgi bemalol qiyin-qiyin ovqatlarni tayyorlab, o'shatdan uyga olib kirib, bemalol yesa bo'ladigan sharoitlari hammasi qilingan. Endi kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizdagi binodan boshlaymiz. Bu bizda katta hol. Pavsidnevni oilaviy dam olib o'tiradigan joyimizni qilingan. Divanni burchak ko'rayotganingizdek stol-stullar bilan mana bu yashil maydonga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Juda chiroyli interyeri boshqacha ochib turibdi. Xonadonimizga o'tdik. Bu yerda birinchi xonamiz kabinet uchun mo'ljallangan xonamiz. Kabinet uchun ko'rayotganingizdek ofis qilingan bu xonamiz va o'zini bu yerda kameralarni hammasi shu joyiga kelib ulangan. Bu tarafdan ham mana shu burchakdan kirish eshigimiz ham bor. Alohida kirib kelsa ham bo'ladi, o'rtadan ham kirsa bo'ladigan qilingan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu birinchi zalimiz bo'ldi. Ikkinchi tarafda ham xuddi shunaqa zalimiz bor. Mebellari bilan juda chiroyli ochib turibdi. Mebellarimizning rangi, pardalarimizning rangiga moslangan, devorlarimiz, patologlarimiz bo'lsa to'liq attachment qilingan. Videoni shu joyida like bosib qo'yishni unutmang. Hamma yaxshi niyat qilganlarga eng kamida xuddi shunaqa xonadonlarda yashash nasib qilsin. Keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, bu yerda birinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan spallamiz. Katta spallamiz joylashgan. Kravat shkaflarimiz qo'yilganda joy bemalol. Keyin bu yerda общий sanuzilimiz birinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan. Ikkinchi qavatimizda почти yashalmagan. O'rtada kichkinagina hol. Bu birinchi yotoqxonamiz. Bolalar uchun mo'ljallangan. Bunisi ikkinchi yotoqxonamiz. Bu yerda nejniy rang qilingan qiz bola va o'g'il bolalar uchun alohida yotoqxona. Ikkinchi qavatimiz uchun bu общий sanuzilimiz o'zini vannasi bilan joylashgan va keyingi xonamiz o'zi bu proyekt bo'yicha bu xonamiz o'zi spalni bo'lishi kerak bo'lgan. Okam aytdilarki, mana bu stol-stulim bor edi, bu yerdan foydalanmaganimiz uchun olib chiqib qo'ydim dedilar. Chunki bu o'zi proyekt bo'yicha spalni, ichida o'zini garderobnisi va shunday yonida bo'lsa, bu yerda sanuzili bilan joylashgan. Endi chap qo'limizga o'tamiz. Kirib keldik oshxonamizdan chap qo'limizdagi uyimizga o'tamiz. Podvalga bu yerdan tushirish va shunday kirib kelishimiz bilan bu yerda ham xuddi shunaqa bizani hol kutib oladi. Uyimizda почти zerkalli desa ham bo'ladi, bemalol, lekin bu tarafimizda bo'lsa bizani qishki basseynimizni kutib oladi. Katta basseynning zonamizni qilingan. Mana mana shunaqa chiroyli basseynning zona, oynalarimiz panoramali qilingan. Bu masalan yozda ochib qo'yib,
bemalol qishda yopib qo'yib, ham qishki, ham yozgi basseyn qilib ishlatsa bo'ladi. Albatta, basseyn bo'lgandan keyin o'zini ichida saunasi bilan joylashgan. Xolimizni xuddi shunaqa boyigindagi, faqat ranglari boshqacha ko'rayotganingizdek qilingan. Keyin kirganimizda o'ng qo'limizda bizda bu yana bitta zalimiz, ya'ni ikkinchi zal boy aytib o'tdim. Ikkita zalimiz joylashgan uyimizda bu ikkinchi zal. Bu yerda ham xuddi shunaqa mebelimizning rangiga pardalarimizning rangi moslangan. Xullas, dizaynerski loyihada bitgan interyer qismlari juda chiroyli chiqqan, mehr belingan, ya'ni sotish uchun bu xonadon qilinmagan, aynan yashash uchun, ikkita oila yashashi uchun moslab bu xonadonimizni remonti tayinlangan. Keyin shunday yonidagi xonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan o'zining ichida garderobni, bu yog'ida sanuzilimiz va bu bo'lsa spalnamizni o'zi. Ikkinchi qavatimizni chiqdik, birinchi xonamiz. O'g'il bolalar uchun mo'ljallangan spalnamiz. Keyin shundoq bu xonamizni ro'parasida bo'lsa, qiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Ranglari o'g'il bolalarniki to'mliroq ko'rayotganingizdek, qizlarniki mana mana shunaqa nejniy rangda qilingan. Obshiy sanuzilimiz joylashgan bu yerda va bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Bir yoq tarafida o'zini garderobnisi, bir yoq tarafida bo'lsa o'zini sanuzili bilan joylashgan. Eng pastki qavatimizni ikkita uyimiz uchun alohida kotelnik qilingan. Bu birinchi uyimizni shunday tagida joylashgan kotelnikimiz, ya'ni alohida yoqib, alohida o'chiriladigan qilingan. Shunisi ham qulay. Keyin bu yerda birinchi xonamiz kinoteatr uchun mo'ljallangan xona. Katta xonamiz. Nu endi buni albatta o'zingizga moslab bemalol o'zgartira olsangiz bo'ladi. Pastki podval qismimizdagi tushirishimiz o'rtamizda bo'lsa open space qilingan, ko'rayotganingizdek xonalarga bo'lmagan. Bir yo tarafimizda bemalol sport zal qilib foydalansangiz bo'ladi. Endi o'rtada bu yoqda bitta xonamiz bor. Bu garderobni uchun mo'ljallangan. Keyin bu yoq tarafimizda холодная комната, вот паста повседневный отрадион, джоймза калинья, биода, вот тохорот хонамза калинья, алохода подвал ксмамза учу, вашуно йонамза дебосе, бу и кинче хонадонамзана, тегида джойлешкан, кательник ксма. Uyimizni ko'rdinglar, ichlarini ham ko'rdinglar. Yaxshi, chiroyli, mehr berilgan xonadon. Ikkita oilani, menimcha uchta oilani ham o'zining ichiga bemalol sig'dirib oladigan sharoitlari bor. Bu xonadonimizni sotilib o'tdi, joylashgan joyiga keladigan bo'lsak, Toshkent tumani Qizg'aldoq mahallasida joylashgan zamona to'yxonani hamma biladi, betonkadagi zamona to'yxonani. O'shani ro'parasidagi yangi mahallada joylashgan. Yangi mahallada yangi hovli, joy egalarining telefon raqamlari bo'lsa, videoni описание сюда.